Yoshlar telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. E'tiboringizda yangi davr. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun ham e'tiboringizga qiziq va dolzarb mavzulardagi lavhalarni taqdim etamiz. Dasturimizdagi ilk xabar mamlakatimizda koronavirus bilan bog'liq vaziyat haqida. 24 mart kuni O'zbekistonda yana 138 kishida COVID-19 aniqlandi va koronavirus bilan kasallanish bo'yicha kunlik ko'rsatkich oshib boryapti. Joriy yilning 24-mart holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 81816 nafarni tashkil etmoqda. Eng ko'p kasallikka chalinish Toshkent shahrida kuzatilgan, ya'ni 111 nafar shaxs. Toshkent viloyatida esa 20 nafar kishida virus qayd etilgan. COVID-ni yuqtirib olish bo'yicha Jizzax, Namangan va Samarqand viloyatlarida o'sish kuzatilmoqda. Ayni paytda tibbiyot muassasalarida davolanayotgan 1049 nafar bemordan 191 nafari og'ir, 85 nafari o'ta og'ir ahvolda. Shuningdek, kecha koronavirusga chalingan 1 nafar bemor vafot etib, kasallikdan vafot etganlar soni 624 nafarga yetdi. Dasturimiz davom etadi. Navbatdagi xabar qo'shni davlat Tojikiston bilan bog'liq. Butunjahon sog'liqni saqlash tashkiloti Tojikistonda poliomielit epidemiyasi tarqalganini e'lon qildi va vaziyat favqulodda holat deb tasniflanadi. Holat xavflilikning 2-chi darajasi deyiladi Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti rasmiy bayonotida. 18 mart holatiga ko'ra Tojikistonda aylanma vaksinadan kelib chiqqan 2 turdagi poliovirus bilan kasallangan bolalarda falaj kasalligining 4 holati qayd etilgan. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining bayonotida aytilishicha, epidemiyani puxta tekshirish ishlari olib borilmoqda. Tojikistonda poliomielit epidemiyasi tarqalgani bizni ham hushyor tortishga undaydi va hozirgi lavhamizda mutaxassis poliomielit kasalligining asoratlari, undan himoyalanish choralari hamda O'zbekistonda ushbu xastalik bilan bog'liq vaksinatsiya jarayonlari haqida ma'lumot beradi. Bu kasallikning qo'zg'atuvchisi virus, poliovirus. Infeksiyasi tez ko'payish, tarqalish xususiyatiga ega va tashqi muhitda uzoq vaqt saqlanib qola oladi. Organizmga tushgandan keyin asta-sekin qon tomirlarga o'tib, organizm butun organ organizmga tarqalib turib, falajlikka, spinal falajlikka sabab bo'lishi mumkin. O'zbekistonda vaksinatsiya jarayonlari qanaqa poliomielit bilan bog'liq? Oqibati falajlik, nogironlik bo'lgani uchun O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi milliy emlov jadvaliga OPV nomi bilan oral poliomielit vaksin nomi bilan shu emlov kiritilgan. Emlov jadvaliga asosan bola hayotining 2-3-4 oyligida emlovlarni oladi. Bu kasallikni oldini olishda hozirda yer yuzidagi Jahon sog'liqni saqlash organizatsiyasi tomonidan e'tirof etilgan tan olingan yagona usul. Agar shaxs O'zbekiston fuqarosi poliomielit vaksinasidan emlov qabul qilgan bo'lsa, bu insonda shu virusga qarshi immuniteti bor, kuchi bor. Agar bu virus yuqqan taqdirda ham organizm o'zi bemalol bu virus bilan kurashib, uni yengib o'tishi mumkin. Poliomielit kasalligi bolalar uchun xavfli, shu ma'noda mazkur kasallikdan ularni ehtiyot qilishimiz zarur. Bu borada ota-onalarga qanday tavsiyalar bera olasiz? Demak, ota-onalarimizdan biz so'raydigan narsamiz, iltimos qiladigan narsamiz, bolalarni qo'lini tez-tez yuvib turish, ifloslanmagan, qaynatilgan yoki bo'lmasa qayta ishlovdan o'tgan ichimlik suvlarini iste'mol qildirish, bolalarga yuvilgan, toza meva yoki boshqa iste'mol mahsulotlarini berish bu kasallikni yuqmasligini asosiy yo'li hisoblanadi. Bu kasallikni oldini olish asosiy yo'li esa o'sha ta'kidlaganimizdek emlov. Emlov chora-tadbirlari. Dasturimiz davom etadi. Toshkent viloyati Bўстонлиқ tumani hududidan o'tgan Amirsoy sihatgohiga olib boruvchi yo'lning 3-chi kilometri 19-20 piketida yo'l cho'kish holati kuzatilgani sabab yo'l yopilgani haqida xabar berib o'tgan edik. Avtomobil yo'llari qo'mitasi axborot xizmati bu bo'yicha rasmiy izoh berdi. Unda ta'kidlanishicha, joriy yilning mart oyida Amirsoy tog' chang'i kurorti hududida ko'p miqdorda qor va yog'ingarchilik kuzatilib, namgarchilik me'yordan ortishi sababli hududdagi grunt va tog' jinslarida geologik siljish sodir bo'lgan. Xavfli geologik jarayonlarni kuzatish davlat xizmatining ma'lumotlariga ko'ra,
ko'chki yoriqlarida 6 mart kunidan boshlab olib borilgan kuzatish natijalari va o'rnatilgan topogeodezik reper ko'rsatkichiga ko'ra sutkasiga 10-20 santimetrgacha surilish, 1 metrgacha cho'kishlar davom etyapti. Yuqoridagi holatdan kelib chiqib, Amirsoy hududiga olib boruvchi avtomobil yo'lining 15-16 piket, 19-20 piket va 33-34 piket oraliq qismlarida vaqtinchalik yo'lovchi va avtotransport vositalari harakati cheklangan. Hozirda tegishli vazirlik va idoralarning mutaxassislari birgalikda cho'kish joyida o'rganish ishlarini olib borishmoqda, deyiladi xabarda. Dasturimizni yoshlar masalasiga oid xabarlar bilan davom ettiramiz. Yoshlar ishlari agentligi direktori Alisher Sadullayev Toshkent viloyati Chinoz tumanida bo'lib, yoshlar muammolarini o'rgandi. Yoshlar balansini shakllantirish va yoshlar daftariga kiritilgan qatlam bilan olib borilayotgan ishlar bilan tanishdi. Ya'ni tanishuv jarayonida yer so'rab murojaat qilgan yoshlarga shaxsan o'zi telefon qildi va murojaatlar e'tiborsiz qoldirilayotganiga ham guvoh bo'ldi. Muhandis mahallasi Chinoz tumanining eng chekka qishlog'ida joylashgan. Aholi bilan suhbat jarayonida muammolarning aksariyati tuman rahbarlarining loqaydligi va suv masalasi bilan bog'liqligi ma'lum bo'ldi. Xullas, yechimini kutayotgan muammolar ko'p. Yoshlar ishlari agentligi direktori Alisher Sadullayev suhbat jarayonida har bir murojaatchini tinglab, ularning masalasini hal etishga yordam berishini ta'kidladi. Ism familiyasini yozib oladi, yordam kerak bo'lsa, vazirlik bilan gaplashib beraman. Agar qaytadigan bo'lsa-da, perevod qilaman desa. Perevod qilish kerak bo'lsa, biz Qozog'istonga qasin deb og'dar kerak bo'lib, Qozog'istonga yo'lda. Endi ko'rasizlar-da, xo'pmi? Agar haqiqatdan qaytish kerak desiz, mana olib o'zi nazorat qilib beradi, ko'rib. Nima qanaqa bo'lsa, perevodda muammosi bo'lsa, ko'rib beradi. Haftada suv chaqiramiz o'zimiz, suvimiz tugasa. Misol uchun men 30 ming so'mlik olaman, qolganlar endi filak-filak qilib borishadi. Bizning muammomiz mana shu yo'limiz. Yo'limizga hech bo'lmasa shag'al to'kib bersa, yo'lga mashina, avtobusmi, shu bitta nima qo'yib bersa, bolalarimiz bilan bog'lash uchun-da u. Anaqa, ha, tuman bilan ham bog'lash uchun i bolalarimizga maktabga birinchi o'rinda. Uyimiz avariya holatda, 4 farzandim bor. O'shanga yordam bersa yaxshi bo'lardi. Nima deyshti murojaat qilganingizda? Yordam beramiz deyishdi. Navbatdagi manzil birlik mahalla fuqarolar yig'ini bo'ldi. Bu yerda 3332 nafar aholi istiqomat qilar ekan. Bu manzilda ayollar daftari, temir daftar va yoshlar daftariga kirgan aholi bilan ishlash tizimini yanada jonlantirish, ularni daftardan chiqarish borasida zarur chora-tadbirlarni amalga oshirish masalalari muhokama qilindi. Shundan so'ng yoshlar ishlari agentligi direktori har bir yoshga 1 gektar loyihasi bo'yicha kimlarga joy ajratilgani bilan qiziqdi. Yoshlarga haqiqatdan yer ajratilganmi yo'qmi, shuni bilish maqsadida ularning ayrimlari bilan telefon orqali suhbatlashdi. Bu Abdurahmon va Sevaran telefon raqamimi? Ha. Bizga yoshlar daftari kirgan ekanlar-da yer so'rab. Yer so'rab, albatta, shunday. Yer oldilarmi, olmadilarmi yer? Yo'q, bermadi-ku hali. Hali bermadimi? Yo'q, bermadi. Ekta kelina qo'rs bizda mana, men qanaqasi bo'laman. Ha. Lekin daftarga olgan, to'g'rimi? Ha, ariza tashladi-da. Yaxshi, shu yoshlar daftari turibdi ekan, hozir biz shuni o'rganyapmiz. Tez kunlarda shu qayerda yaqin joydan yer topib, o'sha ajratish chorasini ko'ramiz biz. Xatlov natijalariga ko'ra, birlik mahallamizda yoshlar daftariga 68 nafar fuqaro kirgan bo'lsa, ayollar daftariga 21 nafar o'z yo'nalishi bo'yicha muammosi bor ayollar kiritildi. 68 yoshdan 2 nafari doimiy ish joyiga ega bo'ldi. 32-tasi o'zini o'zi band qilish dasturida ro'yxatdan o'tkazildi. Yoshlar daftarida turgan 2 nafar fuqaroga o'z tadbirkorliklarini amalga oshirish uchun 33 millionlik imtiyozli kredit ajratildi. Bugungi kunda o'z faoliyatlarini boshladi. Har bir yoshga 1 gektar loyiha asosida 26 nafar fuqaroga 0.25 sotix yerdan yer ajratib berildi. Chinoz tumanida bugungi kunda 136 mingdan ortiq aholi istiqomat qiladi. Shundan 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgani 27 mingga yaqin. Ularning 2 mingdan ortig'i yoshlar daftariga kiritilgan bo'lib, hozirgi kunda 311 nafari ishsiz hisoblanadi. Yoshlarni ish bilan band qilish maqsadida 543 nafar yoshlarga 136 gektar yer maydonlari ajratilgan. 518 ming yosh bo'lsa, 518 ming yoshni 40778 tasi Toshkent viloyatida o'zini g'oya fikrlari, takliflari muammolarini bildirib yoshlar daftariga kiritilgan. Endi ularning soni rostini aytsam kundan-kunga ortyapti. Sababi prezidentimizni oldinga surgan yangi tashabbuslar, yer berish tashabbusi bor. Yoki misol uchun mana shu yoshlarni tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash uchun kredit berish masalalari bor. Buni eshitgan yoshlarimiz, yoshlar jamg'armasini o'sha yordamini eshitgan yoshlarimiz yana ham bizga murojaat qilyapti. Oldinlari misol uchun mana Chinoz tumani kelib o'zim ham ko'rganim.
bitta sohada ishlab turgan 1.5-2 million topib turgan yoshlar yaxshiroq imkoniyatda 3-4 million topishi mumkin bo'lsa, bu yaxshiroq variantga qarab intilyapti. Bu ham iqtisodiy bir rivojlanishni ketma-ket bosqichlarida, chunki 1 million oylik topib turgan odam albatta 2-3 million topqisi keladi. Yoshlar muammolarini hal etish va ularning bandligini ta'minlash bo'yicha o'tkazilgan bu kabi jonli muloqotlar, uchrashuvlar hali davom etadi. Bektosh Azimov, Sirojiddin Husanov, Yoshlar. Agar Chinozda yer so'ragan ayrim yoshlarga yer berilmayotgan bo'lsa, Surxondaryo viloyatining Muzrabot tumanidagi ishsiz yoshlarning bandligini ta'minlash maqsadida ulardan 11 nafarga yer maydonlari ajratib berildi. Ushbu jarayonda O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasining Surxondaryo viloyat hamda Muzrabot tuman kengashlari vakillari ham ishtirok etishdi. Hozirgi lavhada aynan shu haqda so'z boradi. Muzrabot tumanining Olmazor mahallasida joylashgan Sayfiddin agrofermer xo'jaligida 3 gektar 75 sotix yer maydoni yoshlarga 25-50 sotixdan bo'lib berildi. Mazkur jarayonda ishtirok etgan O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasining viloyat kengashi raisi yoshlarga yer maydondan samarali foydalanish usullari haqida o'z tavsiyalarini berdi. Ayniqsa dukkakli ekinlarni parvarish qilish texnologiyasi hamda salmoqli hosil olish sirlari haqida batafsil tushunchalar berib o'tildi. Bu 50 sotix yer maydoniga men 1 yil davomida 2 marta hosil ekib olmoqchiman. Yerang'oqni 1 yilda 2 marta ekib olsa bo'ladi. Foyasi ham pul bo'ladi, urug'i ham pul bo'ladi. Xudo xohlasa bizlar yaxshi daromad qilib, hosilini, qashagini sotib, uyimda chorvachilik bilan shug'ullanmoqchiman. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi Surxondaryo viloyati kengashi vakillari hududdagi Olmazor mahallasidagi xonadonlarda ham bo'lishdi. Mazkur mahallada yashovchi Husniddin Yo'ldoshev tomorqasidagi 2 sotix yer maydonda bunyod etgan issiqxonasida bodring mahsulotini yetishtirmoqda. Partiya vakillari tomonidan uning tajribasini boshqalarga ham ko'rsatish, o'rgatish maqsadida Olmazor mahallasidagi fuqarolar uchun master-klass tashkil etildi. Fevralda 1-da ekilgan. Mana hozir bemalol hosil chiqarib boshladi. Bir kunda 40 kilo, 50 kilo hosil chiqyapti. Hozir bo'yi shuncha bo'lganda shuncha chiqyapti. Ertaga bu simga yetganda 100 kilo, 110 kilolab ko'proq chiqishga harakat qiladi. Husniddin Yo'ldoshevning aytishicha, u har bir oila tadbirkor davlat dasturi doirasida 2019 yilda Tijorat bankidan 13 million 600 ming so'm miqdorda imtiyozli kredit olib, ushbu mo'jaz issiqxonani qurgan. E'tiborlisi, birinchi hosildan olingan daromadning o'zidanoq kreditni to'lashga ham ulgurgan. Malohat Mengliqulova, Mirkomil Majidov, Surxondaryo, Yoshlar. Xabaringiz bor, joriy yilning 18-19 mart kunlari Prezident Shavkat Mirziyoyev Toshkent viloyatiga tashrif buyurgan edi. Mazkur tashrif davomida mamlakatimiz rahbari tomonidan qator vazifa va topshiriqlar berildi. Mazkur vazifalar ijrosini ta'minlash hamda sektor rahbarlarining faoliyat samaradorligini yanada oshirish maqsadida o'quv seminarlar bo'lib o'tyapti. Unda 4 sektor rahbarlari va kotiblariga ish olib borish mexanizmlari o'rgatilyapti. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi, Yoshlar ishlari agentligi, Toshkent viloyat hokimligi hamkorligida tashkil etilgan tadbirda barcha sektor rahbarlari, tegishli tashkilot mutasaddilari ishtirok etdi. Seminarda xonadonma-xonadon yurish, aniqlangan muammolarni joyida hal etish, aholi bandligini ta'minlash, tadbirkorlikni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratish zarurligi ta'kidlandi. Shuningdek, kambag'allikni qisqartirish maqsadida viloyatdagi 1048 ta mahalla bilan manzilli ishlash zarurligi aytib o'tildi. Sektor rahbarlarining temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftariga kirgan aholi bilan ishlash tizimini yanada jonlantirish, ularni daftardan chiqarish borasida zarur chora-tadbirlarni amalga oshirish masalalari muhokama qilindi. O'quv seminari har bir sektor uchun alohida tashkil etildi. O'quv seminari mashg'uloti davomida o'sha mana oldingi o'sha faoliyatimizda amalga oshiriladigan o'sha har bitta ishlarda o'sha tizimli ravishda har bitta bosqichma-bosqich tushuntirib berildi mutaxassislar tomonidan. Biz bu o'sha tashkil etilgan seminardan o'zimizga kerakli xulosani va o'sha kerakli savollarga javoblarni oldik. Mana shu bugungi seminar natijasida bizga o'sha o'rgatilgan har bitta holat, har bitta o'sha reyting ko'rsatkichlarini shakllantirilishi, hududlarni o'sha ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha mana o'sha davlatimiz rahbari tomonidan o'sha olib borilayotgan islohotlarni o'sha har bitta mahallaga, har bitta xonadonga, o'sha fuqarogacha kirib borishini tashkil etishdi. O'zimizni albatta hissamizni qo'shamiz va bu borada o'sha tizimli ishlarni tashkil etishdi albatta barcha kuch va vositalarni jalb etamiz.
Tadbirda davlat xizmatini rivojlantirish agentligi tomonidan ishlab chiqilib yo'lga qo'yilayotgan davlat xizmatchilari malakasini oshirib borish platformasi taqdimoti bo'lib o'tdi. Platformada sektor faoliyatini yaxshilash maqsadida hamda xodimning tinimsiz o'z ustida ishlash uchun siyosiy ma'rifat soatlari, malaka oshirish bo'yicha kurslari va boshqa 40 ga yaqin onlayn video o'quv kurslari joylashgan. Shuningdek, platformada elektron kutubxona, normativ huquqiy hujjatlar bazasi joylashgan. Bektosh Azimov, Sirojiddin Husanov, yoshlar. Bugun zamon talabi sabab sevara kunda bir biron atamaga duch kelamiz. Ulardan biri gender tenglik. Jamiyat taraqqiy etar ekan ushbu tushuncha bizning hayot tarzimizga ham kirib boryapti. Ilhom, aslida gender tenglik tushunchasi faqat ayollar manfaatlarini ifodalamaydi, balki har ikki jins vakillarining o'z orzu va maqsadlari sari dadil odimlashi, hayot sifatini oshirish uchun bir xil imkon berish kerakligini ilgari suradi xolos. Poytaxtimizda tashkil etilgan gender tengligi va gender masalalari bo'yicha xalqaro qonunchilik mavzusidagi anjumanda ham ana shular tilga olindi. Hozir kunda yurtimiz aholisining 17 milliondan ortig'ini xotin-qizlar tashkil etadi. Shu bois ularning jamiyatimiz hayotidagi o'rni va nufuzini yanada oshirish, muammolariga quloq tutib hal etish, kasb-u hunar, tadbirkorlikka jalb etish kechiktirib bo'lmas vazifa. Qolaversa, xotin-qizlarning davlat boshqaruvidagi rolini oshirish ham mudom kun tartibida turibdi. Anjumanda ushbu yo'nalishdagi ishlar tahlil qilindi. Ayniqsa, ishtirokchilar ayollar huquqlari va gender masalalari bo'yicha muammolarga alohida e'tibor qaratdi. Mutaxassislarning fikricha, ushbu sohada yutuqlar bilan bir qatorda hamon qator kemtikliklar ham uchrab turibdi. Ba'zi bir yo'nalishlarda, ya'ni transport yo'nalishida, qishloq xo'jalik yo'nalishlarida, energetika yo'nalishlarida hozirgi kunda ayollarimizni foizlari juda ham kam. Qolaversa, xabaringiz bor, mana gender tenglikni ta'minlashga qaratilgan qonun hujjati joriy etilgan. Uning 13-bandida har bir vazirlik idoralarida maslahat kengashlarini tashkil etilishi mumkinligi belgilangan. Gender komissiyasi tomonidan ushbu maslahat kengashlarini tashkil etish bo'yicha tavsiyalar ishlab chiqilib, barcha vazirlik idoralariga taqdim etilgan. Hozirgi kunda deyarli vazirlik idoralar, nodavlat notijorat tashkilotlar, qolaversa xususiy tadbirkorlar tomonidan ushbu maslahat kengashlari joriy etildi, lekin ularning faoliyati hali to'liq yo'lga qo'yilganligi yo'q. Shuningdek, tadbirda gender tenglik bo'yicha milliy va xalqaro qonunchilik xususida ham o'zaro fikr almashildi. Anjumanni dunyoning yetakchi ekspertlari ham onlayn tarzda kuzatib borishdi. Mahalliy va xorij mutaxassislarining o'zaro muloqotlari, gender masalalari va ularning huquqiy asoslarini takomillashtirish nafaqat O'zbekiston uchun, balki butun dunyo uchun nihoyat da dolzarb ekanligini yana bir karra namoyon etdi. Mamlakatimiz tarixi va madaniyatiga oid ko'plab qimmatbaho eksponatlar nafaqat bugun yurtimizda, balki jahonning 40 dan ortiq mamlakatidagi ilmiy muassasa, muzey, arxiv, kutubxona hamda xususiy kolleksiyalarda saqlanib kelinmoqda. O'zbekistonga oid xorijdagi madaniy boyliklarni tadqiq etish markazi ana shunday merosni aniqlab, xorijda saqlanayotgan qo'lyozma asarlar reyestrini nashrdan chiqardi. Mazkur kitob O'zbekistonga oid xorijdagi madaniy boyliklarni tadqiq etish markazining dastlabki ilmiy mahsuli bo'lib, u 30 mamlakatning 52 ta shaharida saqlanayotgan qo'lyozmalar haqidagi ma'lumotlarni o'z ichiga olgan. 496 betdan iborat ushbu reyestrdagi ma'lumotlar o'zbek, ingliz va rus tillarida chop etilgan. Bu reyestrga agar biz 1000 bitta qo'lyozmani kiritgan bo'lsak, shulardan 30%, ya'ni 300 ta atrofidagisi bu Abu Ali ibn Sino, Imom Buxoriy va Boburning asarlari bo'lib chiqdi. Ya'ni bu narsa shuni ko'rsatadiki, Imom Buxoriy, Bobur, Ibn Sino asarlari dunyo bo'yicha juda ham yaxshi tarqalgan ekan, keng tarqalganligini ko'rsatadi. Bundan tashqari, bu reyestrni yana boshqa ikkinchi 30% bu Temuriylar bilan bog'liq meros. Temuriylar bilan bog'liq merosga Alisher Navoiy ijodi, Husayn Bayqaroni she'rlari, Zafarnoma asari Amir Temur davrida ko'chirilgan, Malfuzoda Temuriy nomli asarning qo'lyozmalari bor. Ya'ni Temuriylar merosi katta qism bo'lib chiqdi. Qayd etilishicha, elektron reyestr uchun to'plangan 8 mingdan ziyod madaniy boyliklarning taxminan 44%ini allomalarimizning qo'lyozma asarlari tashkil etadi. E'tiborli jihati, ularning aksariyat qismi aynan xorijda ko'chirilgan. Xorijda eng ko'p ko'chirilganlardan bittasi bu Imom Buxoriyni o'sha Jomiyu Sahih asari, hadislar to'plami, sizga yaxshi ma'lum bo'lgan. Keyin Ibn Sinoning asarlari juda ham ko'p, chunki Ibn Sino asarlari 16-asrda yo Yevropada Yevropa tillariga tarjima qilinib, o'qitilgan. Undan keyingi o'rinda Alisher Navoiyning asarlari juda ham ko'p tarqalgan. Keyin masalan Boburning Bobur nomasi ham ko'p ko'chirilgan. 19-asrning o'zida ingliz tiliga 3 marta tarjima qilingan ekan Bobur nomi.
Ushbu kitobga kiritilgan 1000 bitta ilmiy tavsif qo'lyozma asarlarga oid jamlangan ma'lumotlarning 3dan 1 qismini tashkil etadi. Ma'lum qilinishicha, reyestrning navbatdagi jildlari nashrga tayyorlanmoqda. Madina Umarova, Nodir Xolmatov, Yoshlar. O'zbek kino milliy agentligi tomonidan kino kunlari tashkil etilmoqda. 4 kunlik dastur Navroz bayramiga bag'ishlangan tantanali kecha bilan boshlandi. Tadbir davomida 2021-yil kino loyihalari haqida kino ijodkorlar bilan muhokamalar bo'lib o'tdi. Jarayonlardan muxbirlarimiz xabar qiladi. O'zbek kino milliy agentligidagi kino kunlari taniqli va umidli ijodkorlar ishtirokidagi sumalak sayli bilan boshlandi. Shu bahona iqtidorli doiralar o'rtasida ijodiy suhbatlar bo'lib o'tdi. O'zbekona sho'x qo'shiqlar fonidagi raqslardan so'ng madaniyat va san'at vakillari O'zbek film kinostudiyasidagi pavilyonga taklif etildi. Dasturxon atrofiga jam bo'lganlarga bayramona kecha tashkillashtirib berilarkan, ularga kelgusidagi rejalar haqidagi quvonchli xabarlar ham aytildi. Ma'lum bo'lishicha, yangi yirik oliy ta'lim muassasasi, ya'ni kino akademiya ochish yuzasidan qaror loyihasini tayyorlash ishlari allaqachon boshlab yuborilgan. Yangi o'quv yildan hozir Vazirlar Mahkamasi qaror loyihasi qilinmoqda. Ushbu hujjat doirasida rejalarimiz bor. Ya'ni O'zbekiston kinematografiya akademiyasini tashkil qilish bo'yicha. Tashkil qilinsa, akademiya huzurida ham filial bo'ladi, GIKniki ham maxsus maktab ochiladi. Odatda yirik kino premyeralar Toshkent shahrida bo'lib o'tar edi. Ushbu kino kunlari doirasida esa premyeralar viloyatlarda ham tashkil etiladi. 26 va 27 martlarda Samarqand viloyatida kino karvon aksiyasi o'tadi. Aksiya doirasida Orzular qanotida badiiy filmlari premyerasi bo'lib o'tadi. Rejalarimiz bo'yicha Samarqanddan keyin Buxoro viloyatida hamda Surxondaryo viloyatida mana shunaqa aksiyalar ham bo'lib o'tadi. Kecha davomida xalqaro maydonlarda e'tirof etilgan ijodkorlar qutlandi. Eslatib o'tamiz, rejissyor Yolqin To'ychiyevning Faridaning 2000 qo'shig'i filmi Moskva premyerasi festivalida Gran-Pri olgan bo'lsa, rejissyor Ayub Shahobiddinov tomonidan Umid Hamdamov ssenariysi asosida suratga olingan Rangsiz tushlar dramasi Bangladesh xalqaro festivalida eng yaxshi ssenariy yo'nalishda g'olib bo'lgan. Shuningdek, haftalikning 2-chi kunida Yangi O'zbekiston va Milliy kinematografiya 2021 kino loyihalari yuzasidan Mustaqillikning 30 yilligiga bag'ishlangan davra suhbati bo'lib o'tdi. Unda mahoratli rejissor Hilol Nasimovning Meros badiiy filmi, Dilmurod Masaidovning Ayol qismati, Akrom Isoqovning Yengilmas va boshqa yosh ijodkorlarning kinofilmlari taqdimoti o'tkazildi. Aytilishicha, yaqin kunlarda ushbu kino asarlarini premyerasi o'tkazilishi kutilmoqda. Taqdimot doirasida O'zbek kino milliy agentligining 2021-yilga rejalashtirilgan kino loyihalari haqida ham qisqacha ma'lumotlar berildi. 2021-yil ijodiy rejalarida 155 dan ortiq kino loyihasining ishlab chiqarishga tushirilishi rejalashtirilgan. Shundan 40 ga yaqin badiiy filmlar, 50 dan ziyod hujjatli filmlar, 13 ta multiplikatsion film va 30 ga yaqin hujjat qisqa metrajli filmlarning suratga olinishi rejalashtirilgan. Shu bilan birga yosh kino ijodkorlarini qo'llab-quvvatlash, ular o'rtasida ijodiy raqobatni shakllantirish, yaratilayotgan filmlarni yangi g'oyalar bilan boyitish maqsadida 2021-yilda davlat ijtimoiy granti asosida badiiy, hujjatli, multiplikatsion, qisqa metrajli va yumoristik kino asarlar tayyorlash bo'yicha e'lon qilingan ssenariylar tanlovi to'g'risida ham ma'lumotlar berib o'tildi. Mamlakatimiz yana bir xalqaro turnirga mezbonlik qiladi. Aniqrog'i futbol bo'yicha 2022-yilgi U20 Osiyo Kubogi final bosqichi O'zbekistonda o'tkaziladigan bo'ldi. Ayollar futboli bo'yicha OFK qo'mitasining qaroriga ko'ra esa qit'a chempionati yurtimizga ishonib topshirildi. Bahslar 2020-yilning 4-17 aprel kunlari bo'lib o'tishi rejalashtirilmoqda. Xabaringiz bor, biroz oldin Hasanboy Do'smatov poytaxtimizda kechadigan jangi oqshomida Venesuelalik Alexis Dias bilan jang qilishi aniq bo'lgandi. Ammo vakilimizning ushbu jangdagi raqibi o'zgardi. Endi u Tanzaniyalik Muhsin Kizota bilan kuch sinashadi. Ushbu jang mintaqaviy kamarlardan biri uchun bo'lishi kutilmoqda. Eslatib o'tamiz, Kizota shu kungacha professional boksda 13 ta jang o'tkazgan va ularning 11 tasida g'alaba qozongan, 2 ta jangda mag'lubiyatga uchragan. Hasanboy Do'smatov esa professional ringda 2 jang o'tkazib, ularning har ikkisi ham raqiblarini nokautga uchratgan. Bizda hozircha shular, voqealar rivojini yangi davr dasturlari orqali kuzatib boring. Yana efirda ko'rishguncha, xayr. Salomat bo'ling.